Voy, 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 o'liga paddaringning la'nati, yiqilib tushdimi sirg'anib? Voy, hozir man tez ovqatlarni qilib ulgurishim kerak, tillarim ham aylanmayapti. Voy, Instagramda o'tirmayman o'liya. Tez-tez ulgurmasam hozir dabdalamni chiqaradi. Voy, ishdan charchab kelgan, ish qilib sekin kirib yuvinib tursin-de. Voy, nimadan keyin nima solardi? Hozir amallab hozir, hozir kelgunicha qilib tashlayman hozir. Dabdalamni chiqaradi, ya bilib qoladi endi yotib telefon o'ynab yotganimni. Voy, olov ham yoqilmaydi shoshganingda. Tuxumni nechta chaqardi ya? Yog'dan keyin un solarmidi? Nima bo'lsa bo'ldi endi. Sekinroq kelib tursin de ish qilib. Hop, yurakchalik qilsammikin, dumaloq qilsammikin, a? Dumaloq qilib qo'ya qolay, hozir настроение yo'q, qo'rqib ketyapman o'zi. Voy, non pishiryapmanmi o'zi, nima bu beze pishiryapmanmi? Pirog ham qilib tashlay qolay. Tandir isidimikin? Hozir, hozir. Voy, ikkiga bo'larmidi, uchga bo'lar. Ko'prog'iga bo'lib yuboraman mayli. Hozir. Nima edi buni? Mana shuni oti nima edi, ya? Nima qilyapman? Voy, esimdan chiqib qoldi. Ro'molimni ham o'rab oldim. Hozir ko'mir so'radi, hozir pishib tashir. Koridordan kirguncha ulgurarman hammasiga. Nima deb o'ylaysizlar limon? Voy, apelsinlarni siqib, so'kib qo'ysam hozir shundoq qornini aldab turishiga bu narsa qilib olsam, qolgani tez-tez pishadi hozir. Xudoga shukr pishdi ya, ulgurdim. Dabdalamni chiqarardi, bilib qolardi kuni bo'yi yotganimni. Voy, keling adasi, mana hammasi tayyor. Voy, jonim, jonim. Keldingizmi? O'tiring, o'tiring. Oling, oling, charchab kelgansiz, oling. Voy, kuni bilan charchadim.